Bismillahirrahmanirrahim. Assalomu alaykum. YouTube tomoshabinlari hamda kanalimizni kuzatib boradigan qadrdon aka ukalar. Xudo xolasa ko'rib turganlaringdek Kaliforniya yomg'ir chuvalchanglariga zakaslarimiz davom etyapti. Ko'rishlaring mumkin. Chiroyli qilib mana chuvalchanglarni tayyorlab qo'ydik. Beraklarimizni bir qator ko'rsatib ketamiz. Chuvalchanglarga suvlarini doimiy ravishda berilish davom etyapti. Har kuni suv berilaveradi. 1 soat, 2 soatdan beraklarimizga suv oqizilaveradi. Ha, ko'rishlaring mumkin. Polni mana beraklarimizni chuvalchanglar terilyapti. Chuvalchanglarimizning holatini bir qator ko'rsatib ketamiz. Izlarini bismillah. Maşallah. Zillikni qaranglar do'stlar. Mana chuvalchanglar. Mana chuvalchanglar. Mana. Mana. Hamma joyi shunaqa bir xil ichlikda. Ozuqalar berilgan. Ozuqalar doimiy ravishda berib turiladi, uzilmasdan. Asosiy suv. Suv uzilmasa bo'ldi, chuvalchanglar doimiy ravishda yegimiz tayyorlash davom etadi. Ustidan yopib qo'yganmiz chiroyli qilib. Ko'rishlar mumkin. Yangi ozuqalarga ilashib o'tib bo'lgan chuvalchanglar. Chuvalchanglarimiz ichligini bir qator ko'rsatib o'tib ketamiz. Bismillah. Mana. Go'sht chuvalchanglar akalar, go'sht. Mashalloh. Bitta-bitta like bosib qo'yasizlar akalar. Havas qilganlar. Mana. Mana chuvalchanglar. Bismillah. Mana. Buni qaranglar. Mana. Mana chuvalchang. Mana. Go'sht. Mana shunaqangi sifatli holatda chuvalchanglar kerak bo'ladigan bo'lsa, nomerlarni qo'yib qo'yamiz, aloqaga chiqaverasizlar. Butun O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish xizmati bor. Hammaga rahmat, salomat bo'linglar.